Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, Navo telekanalini tomosha qilayotgan jonli ijro muxlislari. Assalomu alaykum hurmatli studiyamiz mehmonlari. Yangi ovoz teleshousining yarim final soni efirda. Albatta, bugungi yarim final bellashuvimiz qizg'in ruhda o'tishi kutilmoqda. Sababi o'tgan yarim finallarimiz ham juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tdi va ishtirokchilarimiz birin-ketin finalga yo'llamani qo'lga kiritishdi. To'g'ri aytasiz, bir qadamdan keyin albatta bizni oldinda juda ham hayajonlarga boy bo'lgan final kutyapti. Demak, bugungi yarim final show dasturimizni boshladik. Zaynur aka, har bir ko'rsatuvimizga, har bir shouimizga albatta mehmon san'atkorimizni taklif etishni odat qilganmiz. Albatta, ushbu an'ana bugungi shouimizda ham davom etadi. Studiyamizning bugungi mehmoni elimiz ardoqli san'atkori, xushovoz xonanda ustozimiz, ko'plab xalqaro va respublika ko'rik-tanlovlari g'olibi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, oliy toifali suxandon Shuhrat Qayumov. Ustoz, avvalo studiyamizda xush ko'rdik. Bir narsani alohida aytib o'tmoqchiman. Bugun siz yangi ovoz teleshousi yarim final sonining nafaqat ardoqli, e'zozli mehmonisiz. Shu bilan birgalikda zimmangizda mas'uliyatli vazifa u ham bo'lsa, ishtirokchilarimizni munosib tarzda baholab borish vazifasi bor. Albatta, o'tgan galgi ko'rsatuvlarimizda taklif etilgan mehmonlarimiz bu borada juda ham qiynalishdi. Sababi har bir ishtirokchilarimiz juda ham kuchli va o'ziga xos bo'lgan ijrolarini taqdim eta olishdi. Bugun ko'ramiz, qaysi ishtirokchimiz necha ballni qo'lga kiritishadi va final bosqichiga yo'llamani qo'lga kiritishadi. Keling, albatta ko'p kuttirmagan holatda biz studiyamizga ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Albatta, bugun ustozning oldida ularni ham birozgina hayajon bosayotgan bo'lishi menimcha tabiiy hol. Yana bilmadim. Nafaqat ularni, balki bizni ham hayajon bosayapti. Bir narsani alohida aytib o'tmoqchiman. Bugun elimizning ardoqli san'atkori, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov aynan ishtirokchilarimizni san'at yo'nalishida baholashlarini bilamiz, lekin qandaydir hissiyot borki, xuddi bizga ham bugun baho qo'yiladigandek nazarimda. Mayli, bo'lganda ham qo'yiladi bugun. Rahmat ustoz, albatta. Sog' bo'linglar, rahmat. Demak, biz studiyamizga ishtirokchilarimizni taklif etsak bo'ladi. Birinchi ishtirokchimiz Namangan viloyatidan tashrif buyurgan Azizbek Ortiqov. Azizbek, yarim finalda xush ko'rdik. Umuman olganda g'oliblik sari sizga omad tilab qolamiz. Va navbatdagi ishtirokchimiz, bular ham vodiydan, ya'ni Andijondan tashrif buyurgan o'ziga xos iqtidor sohibi Rasulbek Hoshimov, marhamat. Rasulbek, xush ko'rdik. Endi esa 3-uchinchi ishtirokchimizni taklif etamiz. Buxoro Sharifdan tashrif buyurgan ishtirokchimiz Do'stmurod Nigmurodov. Yigitlar, yana bir bora xush ko'rdik. Yarim finalda ko'rib turganimizdan yana bir bora aytib o'taman, xursandmiz. Albatta, har biringizni finalda ko'rish niyatimiz ham yo'q emas. Bugun oson bo'lmaydi. Bir narsaga alohida urg'u qaratmoqchiman, chunki bu ishtirokchilarimiz saralash bosqichidan aynan uchala shart natijasiga ko'ra g'olib bo'lib o'tishdi. Bugun yarim finalda g'oliblar orasidan g'oliblarimizni, demak, saralashga yaqinmiz. G'oliblar orasidan g'olibimizni aniqlashimiz kerak. Xo'p, demak, biz ana endi birinchi shartni boshlasak bo'ladi. Shuhratga ozgina ma'lumot berib o'taman. Muxlislarimizga, tomoshabinlarimizga allaqachon bu shartimiz yaxshi tanish. Mayli, shu o'rinda yana bir bor oydinlik kiritib o'tmoqchiman. Birinchi shartimiz, ishtirokchilarimiz o'zlarini qanday qo'shiq ijro etishga qodir deb bilishsa, aynan mana shunday qo'shiqlarni ijro etishlari kerak bo'ladi. Ya'ni erkin mavzu, ya'ni ular haqidagi dastlabki taassurotlarimiz aynan birinchi shartda shakllanadi. Demak, boshlaymiz. Sizni esa hakamimiz, mehmonimizning yonlariga chorlaymiz. Aziz teletomoshabinlar, demak, birinchi shartimiz boshlandi. Sahnaga Azizbek Ortiqovni taklif etamiz. Ko'ramiz, ular qanday qo'shiqni bizga taqdim etadilar. Yangi ovoz loyihasini bugungi birinchi shartiga mumtoz qo'shiqlarimizga qo'ldan kelgancha murojaat qildik. Ustoz san'atkorimiz Komiljon Jabborov musiqalari, Habibiy g'azali bilan yaxshiroq qo'shig'ini qo'ldan kelgancha ijro qilib beramiz. Men seni qo'ldan agar boy bersam o'lgan yaxshiroq. Men seni
puldan agar boy bersam olgan yaxshiroq. Dog' hijron ufroq qindan qutulgan yaxshiroq. Mahram etsa ko'nglima yorim xayoli o'zicha laxta laxta qon tulay chokin sukilgan yaxshiroq. Yustilim bo'lsin tilay har kim seni zikr aylasa tinli tutulgan yaxshiroq. Gar qulog'im boshqa bir kimni kalomim anglasay kar bo'lib bunday quloq bir yo'l bekilgan yaxshiroq. Yürüse köyden bulak yolga ayağım bir kadem bendi bendiden silip yürümey bükülgen yaşrak. Bulmasa bulsun buzurgan yaxshiroq. Bevafo yor bo'lganidan bo'lmagan omad bo'ling Azizbek. Birinchi shartdagi ijro uchun tashakkur deymiz. Keyingi shartlarimizda ham sizga omadlar yor bo'lishini istab qolamiz. Katta rahmat. Rasulbek Hoshimovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum ustoz, qadrli tomoshabinlar. Ustoz san'atkor Asladin Do'stov qo'shiqlaridan ijro qilib beraman. Otam, onam g'animat degan ashulasini ijro qilib beraman. Rahmat do'stlar. Thank you.
18 min olamga hatto olam g'animat On sekiz min alemge Hatta alem ganimet Bir saniye bulsa hem Otem anem ganimet Bir saniye bulsa hem Otem anem ganimet Min ham igam bandasi yaxshilik xonandasi Min ham igam bandasi yaxshilik xonandasi Iyg'loqda pardasi Sen ham men ham g'animat Yığlak tağır perdesin Sen hem min hem ganimet Günah Sen ham g'animat Dost savobim ola qol Dost ham men ham g'animat Juftu halol malagim Zurriyot bilan chagim Juftu halol malagim Zürriyat bilen çekim Oğul kızbay çiçekim Siz hem min hem ganimet Oğul kızbay çiçekim Siz hem min hem ganimet 18 min alemge Hatta alem ganimet 18 min alemge Hatta alem ganimet Bir saniye bulsa hem Otem anem ganimet Bir saniye bulsa hem Otam anam ganimet Otam anam ganimet Rahmat Rasulbek Bir saniye bolsa ham otam anam ganimet Baxtimizga Dua goylarımız, ota onalarımız doimo salomat bo'lsin. Ijro uchun yana bir bor tashakkur. Xo'p, biz 3-chi ishtirokchimizni taklif etarkanmiz. Do'st Murod, bizni yodimizda ko'proq Zaynir aka, yodingizda bo'lsa albatta, ko'proq avj pardali, baland pardadagi qo'shiqlar bilan yodimizda qolganlar. Bugun ham menimcha mana shunday baland pardadagi qo'shiqlarni bizga ijro etsalar kerak. Nima eshitamiz? Avvalambor assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz ustoz. Hozir ijro qiladigan qo'shig'im Mahsus Sobirov sözü bilen, Oğbek Sobirov muskası, oğlam geteyim bunlar lakin,
onam geting bora olmaz. Bahol qudrat qo'ldan kelgancha ijro qilib beraman.
Salomat bo'ling, Do'smurod. Keyingi shartlarimizda ham omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, demak, birinchi shartimiz o'z yakuniga yetdi. Ana endi biz hakamimizga murojaat etsak bo'ladi, marhamat. Ustoz, menimcha birinchi shart haqiqatdan ham sizda dastlabki tasavvurni uyg'otdi, ular haqidagi dastlabki taassurotni shakllantirdi. Umuman olganda biz mutaxassis bo'lmaganimiz uchun ortiqcha ifodaga ojizmiz. Demak, 10 ballik tizimda mana shu ishtirokchilarimizni 10 ballik tizimda munosib tarzda baholab berasiz. Endi kelganimga pushaymon yeb o'tiribman o'zim. Sizlar nomardlik qilmanglar unaqa, bittamta yomonni tiqib qo'yinglar orasiga. Bu uchalasi yaxshi bo'lsa qanday qilib baho berish mumkin endi bularga? Xalqimizda san'atda qo'shiqchilikda benazir, betakror degan bir baho bor. Bu ustoz san'atkorlarga nisbatan aytiladi, ular yillar davomida o'z nomi bilan shakllanib, Olmaxon Hayitova, Otajon Xudoshukurov, Ortiq Otajonov, Habiba Oxunova, Farog'at Rahmatova va qator ustozlarni sanaversangiz, ularni adog'iga yeta olmaysiz. Mana Orif Alimahsumov boshqa, Orifxon Xotamov boshqa. Har birlarini o'ziga yarasha ovozini sehri bor. Men mana shu uchala ijodkorimizda ham ana shu ustozlarni yo'lini ko'ryapman desam mubolag'a emas. Kelajakda bular o'sha benazir va betakror degan nomlarga sazovor bo'ladigan, ustozlarni yo'lidan ketadigan haqiqiy san'atimizni umidlari deb baholayman. Ustozlardan o'tkazib aytmanglar. Men hozir uchalinglarda ham bitta xatoni ko'rib turibman. Bu endi yoshlikka yo'yib qo'yamiz buni. Shu qiziqib ketyapsizlar, shu nolalarni ko'proq qilinglar kelib ketyapti. Ustozlardan o'tkazib hech ham ayta olmaysizlar. O'shalarga yetkazib aytsanglar ham juda katta gap.
melizmatika deydi, o'sha kichkina nolalar bor, o'sha kichkina pardalar Azizbek de ham juda ham ko'p Azizbek. Ustozim Salohiddin To'xtasinov aytardiki, asalni ozi yaxshi. Bitta asal berib qo'yganda, oh, o'sha asaldan yegim kelyapti, yana o'sha joyini aytsaydi. Asal joyi ko'p bo'lsa ham, ko'p asal ko'p bo'ladi-da. Uchalar ham asal rosa ko'p berdinglar. Hozircha uchalasiga mayli Azizbek bilan Rasuljonga 10 minus de, do'stlarga 10 plus qo'yib turaylik. Kelibchilar ham yaxshi, uchalar ham yaxshi. Ustozimda fikringiz uchun rahmat deymiz. Ikkinchi shartni e'lon qilmoqchiman. Ikkinchi shart bu albatta sizni ham befarq qoldirmaydigan shart. Hurmatli teletomoshabinlar, albatta ko'rsatuvimizni, shouimizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, ikkinchi shart ham ko'pchilikning nazarida haqiqiy ma'noda bir qizg'in bellashuvlarga aylanib ketadi. Ya'ni ikkinchi shartimiz ko'rsatuvimiz mehmoni va hakami Shuhrat Qayumov repertuarlardan qo'shiqlar ijro etib berishlari kerak bo'ladi ishtirokchilarimiz. Menimcha hozirgi paytda endi birinchi shart natijalariga ko'ra deyarli teng imkoniyatni albatta ikkinchi shartdan keyin haqiqiy ma'noda bir sarf hisobini ko'ramiz desak mubolag'a bo'lmas. Juda yaxshi, faqat yigitlardan iltimos, bittinglar sargamonroq aytib beringlar. Meni qiynamanglar. Xo'p, Zaynid aka, meni o'ylantirayotgan narsa Shuhrat akamizni, aynan ustozimizni hamma qo'shiqlari aynan yuragimizga kirib borgan. Ular qaysi qo'shiqlarni bizga tayyorlab kelishdi? Lekin Bekzod bir narsani alohida aytib o'tmoqchiman. Shuhrat Qayumovni aksariyat qo'shiqlari juda ham baland pardali qo'shiqlar hisoblanadi va albatta yigitlarimizni bu borada ham bir sinovdan o'tkazib ko'rsak, menimcha foydadan xoli bo'lmasdi. Keling, biz ikkinchi shartimizni boshlasak bo'ladi va birinchi ishtirokchimiz Azizbek Ortiqovdan boshlaymiz. Azizbek, hayajonlarni unutamiz. Sahnada bu yog'i endi ishtirokchilarga, ya'ni sizning raqiblaringizga imkoniyatni boy bermagan holda albatta qo'rqmasdan ijro etasiz. Shuhrat akamizni qaysi qo'shiqlarini bizga taqdim etasiz? Yangi ovoz loyihasini bugungi ikkinchi shartiga ustozimiz repertuarlaridan siz o'shami qo'shig'ini baholi qudrat qo'ldan kelgancha ijro qilib beramiz ustoz. Eshitamiz. Siz o'shami yulduzim deb izlaganim armonlarda bo'zlaganim kecha kunduz so'zlaganim siz o'shami siz o'shami olislardan topmaganim ammo aslo topmaganim o'ylab o'ylab tolmaganim siz o'shami siz o'shami siz o'shami tushlarimga kirib
yurgen, yıldızlarda yanıp turgen, meni oylab hayal surgen, siz oşam, siz oşam. Kalmaydı men zavalımga, cemalingiz hayalımda, dilim derdi savalımda, siz oşam, siz oşam. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'sham, siz o'sham. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'sham, siz o'sham. Rahmat aziz, salomat bo'ling. Siz o'shami, siz o'shami u deb mana qo'shini ham o'z yakuniga yetkazdingiz. Keyingi shartlarimizdan ham omad tilaymiz. Salomat bo'ling. Ustoz, menimcha yuqorida siz aytib o'tganingizdek, ovoz imkoniyatlariga menimcha ishtirokchilarimiz endi ko'proq e'tibor qaratishyapti va ikkinchi ishtirokchimiz ham Rasulbek aynan yuqorida aytilgan fikrlarni inobatga olgan holda o'z ovoz imkoniyatingizni yanada mukammalroq bizga ko'rsatasiz va albatta biz sizning qo'shig'ingizni bajonidil tinglaymiz. Bu sizning qo'shig'ingiz emas, albatta ustozimizning repertuarlaridan qaysi ijroni tinglaymiz? Ustozdan ayrilib degan qo'shig'ini qo'limdan kelgancha ijro qilib beraman. Kamchiliklarga ming bor uzr so'rayman oldindan. Ayrilib. Sen bol bahtiyor canım.
yig'laydi falak. Dunyoda sevganim sensan yagona jonim, ayriliqqa chidolmas yurak. Dunyoda sevganim sensan yagona jonim, ayriliqqa chidolmas yurak. Jonim, jonim chidolmas yurak. Jonim, jonim chidolmas yurak. Chidolmas yurak. Salomat bo'ling. Rasulbek Hoshimov, navbatdagi shartlarda ham sizga omad tilab qolamiz. Do'st Murod Nigmurodov. Zirohladigan qo'shig'im ustozni armon bo'lding muhabbat. Degan qo'shiqlarni baholi qudrat qo'ldan kelgancha albatta aytib beraman. Ayrılık ayırdı kalbimden toka.
Murodov Buxoro viloyatidan ishtirok etayotgan ishtirokchimizga omadlar yor bo'lsin. Salomat bo'ling. Ochig'i sahna ortida tinglab qo'shiqni ba'zi bir joylarini tinglaganimda Shuhrat akamizni eshitgandek bo'ldim. Balki ularga ham shunday tuyulgan bo'lishi mumkin ko'pchilik tomoshabinlarimizga. Hozir juda ham hayajonli lahza, sababi bu shartimizdan so'ng bitta ishtirokchimiz afsuski shoumizni tark etishlari kerak. Xo'p, Shuhrat aka, endi bilamiz ikkinchi shartga Kaminaga 10 ball qo'ygansiz. Bularga qo'yilgan ballarni e'lon qilasiz. Endi boshida aytib o'tdim, deyarlik Azizbek bilan Rasulbekning imkoniyatlari juda bir-biriga yaqin. Endi Do'smurod maqom ashulalarini, mumtoz ashulalarini aytib yurgani bugun foyda berdi Do'smurodga. O'sha bilaman, bu yigit xorazmcha ashulalarni ko'p qo'shiqlarni ijro qiladi. O'sha Armon muhabbatam o'sha qo'shiqlarim orasida avji eng balandlardan. O'zi juda qo'shiqlarim avji baland. Ko'p shogirdlar shikoyat qiladi, ustoz biz bopam qo'shiq aytasizmi yo'qmi deb hazillashib qo'yishadi. Endi biz ham aytdim shogirdimiz deb o'sha ustozlarga o'xshab qo'shiqlar qilishga harakat qilib shu qo'shiqlarni yozganmiz. Endi pastdan kelamiz, hozir Do'smurodga 10 ball qo'yamizda. Menimcha Rasulbek bilan Azizbekni bir sinab ko'rmasak bo'lmaydi, yana o'zlarini sinab ko'rsin. O'zi aslida mana bular yosh ikkalalari ham, uchalari ham yosh. Tanlov bo'layotgan joyda shu ovoz diapazonini ko'rsatib beradigan, ovoz imkoniyatlarini ochib beradigan qo'shiqlarni olish kerak. O'sha texnikasini, ovoz texnikasini ko'rsatadigan Azizbek ham Rasuljon ham shu meni repertuarimdagi qo'shiqlarni tanlashda o'zlariga moslarini yaxshi ko'rganlarni olishgandiru, lekin o'sha konkurs boblarini nima qilishmagan, olishmagan. Shuning uchun endi agar iloji bo'lsa uchalasini o'tkazinglar. Agar unaqa bo'lmasa, hozir yana bir mardu maydon ikkala yigitni sinab ko'ramiz. Men ikkalasini ham ko'zim qiymayapti, lekin agar imkon bo'lsa edi. Demak, aytmoqchisiz, Do'smurodni 3-chi shartga o'tganliklar aniq. Aniq. Faqat ikkita ishtirokchimiz Rasulbek va Azizbek o'rtasida qo'shimcha shart. Ularga qanday qo'shimcha shart bermoqchisiz? Endi Rasuljon menga ozgina yordam berib, ovoz ishlamay qoldi. Aslida-yu, lekin bu tanlov. Keyin o'zim aytib o'tdim, mana Azizbek ham menimcha 2 parda tushirsilar, 2 pardan 3 parda tushirdinglarmi? Rasuljonda ham shu qo'shiqlar tushgan pardasi. Shuning uchun ham ikkalasining imkoniyati, agar bittasi tushirganda edi, tayyor nima bo'lib turardi. Shuning uchun katta ashulaga o'xshagan bironta ashula ijro qilib berishsa o'zlari musiqasi sof ovozda akapella shu ovozlarni imkoniyatlarini ko'rsak, agar ichilarida ikkalasidan bittasi sizni qiynamay qo'ya qolay, o'zim chiqib ketaman desa, unga ham xursand bo'laman. Lekin aytyapman, tanlamayapman. Ikkala yigitimiz ham yaxshi, ota-onasi eng avvalo bularni rohatini ko'rsin.
Bular ota-onalarini xizmatida bo'lib, ularni duosiga sazovor yaxshi farzandlar bo'lishsin. Avvalo xalqimizga, elimizga kerakli farzand bo'lishsin. Endi sahnaga chiqasizlar. Qo'shimcha shart uchun yana bir bor qarshi bo'lsin ikkala ishtirokchilarimiz. Xo'p, Azizbekdan boshlaymiz. Ustoz san'atkorimiz Ahmadjon Dadayev musiqalari bilan ona qo'shig'ini qo'llaymiz. Jamoling ko'rgani keldim ayo'i mehribon onam mening uchun ado bo'lgan yuragi bag'ri qon onam Xotan daşti yatıştım bu Falakinin gardişi birlen İşitkiler zıhalım ne Minay taysin gecan onem İşitkiler zıhalım ne Minay taysin gecan onam Seni köp intizar ettim Fırap otige kebem Tagafi kebeyi maksud Da keldim dil keşan onam İlaha af kılgaysan mul meşrepnin günahını Tüfeyli ağneyi zarim garibuna tavan onam tüfeyli avneyi zarim garibuna tavan onam Salamat bo'ling Azizbek. Ana endi Rasulbek Hoshimov. Endi yashirishda hojat yo'q. Sport sohasida o'qiganman. Aslida san'at sohasidan klassik qo'shiqlarni bilmayman, chunki sport kollejida o'qiganligim sababli katta ashulalarni bilmayman. Qo'limdan kelgancha ustoz, san'atkor Sheral Jo'rayevni do'st bo'lsang, yonimda tur. Mug'om qilib shu qo'shiqni aytib beraman. Qo'limdan kelgancha. Kelgini jon udulim Sen beni yanımda tur Yandani belki benim eylener kanımda tur Bir karar kan bu nadur Sen şırın canımda tur Oyunda tur ya, solda tur Dost bulsan ya, yanında tur Oyunda tur ya, solda tur Dost bulsan ya, yanında tur Ah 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 Dauda Malu devlet kulda bulsa Dost yar hem köp bular Qayga borsang olqishu maqtonchilar ham xo'p bo'lar
hiç kokulma, hiç kokulma. Gel kokulsan gıybetçiler top top bular. Münafık hem sahte dostin düşmeninge aylanar. Mayli har ne gap bular, dost bulsan yanımda tur, dost bulsan yanımda tur, dost bulsan yanımda tur. Yigitler hafa buluşmaz çünkü tamoshabinlarni o'zlari ham qarsaylar bilan yordam berib yorishdi. Faqat Azizbekka ham, Rasulbekka ham bitta narsani aytib o'xchiman. Rasulbek men sportchiman deganingiz noto'g'ri. Ros bu sohaga kirib shu ijod qilmoqchimisiz? Demak, sportchiman menga mumkin degan narsa bu oqlashmas, milliy ashulalarni bilishingiz kerak. O'sha ustoz Sherali Jo'rayevni buyukligi nimada deb so'rasanglar, u ustozlarning buyukligi hammalarini, Romjon Yoqub bo'ladimi, Ortiq Otajonov, Bobo Murod Hamdam hammalarini poy devorida milliy mumtoz ashulalar turibdi. Ana shuning uchun milliy ashulalarni hammasini bo'lmasa ham o'zingizlarni ovozingizga moslarini bilishingiz kerak deb o'ylayman. Endi tomoshabinlarni ovozini qo'llab-quvvatlagan holda Rasulbekka 9, Azizbekka 8 bo'lib qolyapti. Shuning uchun shartlar o'zi juda yomon shart ekan. Shu shartlar yoqmadi menga. Men uchalasini ham o'tkazgan bo'lardim, lekin hozir nisbatan o'sha Azizbek qolyapti. Azizbekda hali imkoniyat bor. Biz finaldan so'ng yana yangi mavsumni e'lon qilamiz. Yangi ko'rsatuvlar, yangi shoularimizda hali ularni kutib qolamiz. Va yana bir narsani aytib o'tish kerak ustoz, yarim finalga yetib kelishni o'zi ham menimcha katta matonat, katta sharaf va albatta bu hali oldilarida to'siq bor degan emas. Va mana shu joyda yarim final sonining mana shu joyda qarsaylardan Azizbek Ortiqov bilan xayrlashamiz. Qarsaylar. Azizlar, yarim finalning hal qiluvchi bosqichida turibmiz. Mana bu yerda Do'smurod hamda Rasulbek ikki xil olam, ikki xil ovoz va albatta ovoz tembrlarini ham alohida ayro tushunamiz. Umuman olganda bularga keling, shunday bir uchinchi shartni taqdim etamiz. Mana bu yerda o'zbek milliy mumtoz qo'shiqchiligi, retro qo'shiqchilikka xos bo'lgan qo'shiqlar namunasi turibdi. Buni siz o'zingiz tanlov asosida ixtiyoriy bittasini tanlab bersangiz. Xo'p, bo'lmasa mana o'zim yaxshi ko'rgan ashulalardan qarang, hozir mana ikkita yo'nalish, bittasi Farg'ona Toshkent yo'nalishi bo'lsa, bittasi Xorazm yo'nalishida ijro qilayotganlar. Qo'shiqni chiqqanda qaranglar, sizlarga ikkala yo'nalish birlashgan, ya'ni Toshkent Farg'ona yo'li va Xorazm yo'li birlashgan. Bu Komiljon Otaniyozov musiqasi o'zi ustoz o'zlari yaxshi ko'rib, buni Tavakkal Qodirovga bergan va o'sha Toshkent Farg'ona va Xorazm yo'nalishlarini bog'lab turadigan eng go'zal tarona, Noqis g'azali, Komiljon Otaniyozov musiqasi Hasratda dog'man. Aytib berasizlar endi. Albatta bu qo'shiqqa tayyorgarlik uchun 5 daqiqa ularga taqdim etiladi. Bunga qadar esa albatta biz ko'rsatuvimiz mehmoni hamda hakamidan bir sovg'a albatta. O'zingiz qanday qo'shiqni bugun bizga tuhfa deya atasangiz, mana shu qo'shiqni eshitishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshi. Ona haqida juda ko'p qo'shiqlar ijro qilganman. Hatto o'sha sahnada takror va takror konsert bergan paytlarimda ham tomoshabinlar zalida asosan onalarimiz o'tirishardi. Shuning uchun onamga atalgan qo'shiqlardan birini, o'sha Oftobim onam nomli qo'shiqni hozir taqdim etaman. Thank you.
ge kaldırgaç imler kurmayı koydu. Siz östürgen güller hem boşta külmeyi koydu. Hayvanım ge kaldırgaç imler kurmayı koydu. Siz östürgen güller hem boşta külmeyi koydu. Umrum şu kuzukum bahar kelmeyi koydu. Bahar kelmeyi koydu. Bahar kelmeyi koydu. Oftabım anam, kuyaşım anam, baharım anam, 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 anam. Taşviş oşnalardan ortmadı, hastalık can tutkende bir darıça bulmadı. Aman attım umringiz, ortigini bilmedim, ortigini bilmedim, ah bilmedim. Yaningizde bulmagan her gün her tünüm arman. Afsuz pişeyman, ah davası yok eken, salgınç bülçeler yaman, salgınç bülçeler yaman, yaman. Ah davası yok eken, salgınç bülçeler yaman, salgınç bülçeler yaman, yaman. Oftabım anam, kuyaşım anam, baharım anam, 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 anam. Yaşlık nadanlık kılgen, balen gizli keçirin. Her dan kuyaş nurda, üyümge kelim tülin. Tüller saçıp silpenem, düşümge kirip tülin. Düşümge kirip tülin, ah kirip tülin. Yağmur yağar yağar kana, ezip yürekli min var. Asta yüreğinde adamlar, yırta giden anam var. Asta yüreğinde adamlar, yırta giden anam var. Endi bu kuşluğumda, her gün aytaman tekrar, her gün aytaman tekrar, tekrar. Endi bu kuşluğumda, her gün aytaman tekrar, her gün aytaman tekrar, tekrar. Aftabın bana, kuyaşım baharım anam, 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 anam. Aftabım anam, kuyaşım anam, baharım anam, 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 anam. Sizler bilen ifade etken ve parçamızın konumumuzdan birdik joy egallagan ajoyib icra uchun teşekkür ederim. Rahmat.
Qadrli tele tomoshabinlar, demak biz 3-shartimizni boshlasak bo'ladi. Bir necha daqiqalar avval aynan ustozimiz Shuhrat Qayumov tanlab bergan dog'man qo'shig'ini birinchi bo'lib Rasulbek boshlab beradilar. Marhamat. Murat'ın takip etmemiz. Dost Murat. Rasuljonni ham alohida e'tirof etib o'tmoqchi edim. Aytmaganman bu qo'shiqni eshitib yurganman dedilar. Shu ko'proq to'ylarda eshitgan uchun ozgina to'y variantiroq bo'lib qoldi, lekin yaxshi aytdingiz.
yaxshi aytdingiz degani to'g'ri aytdingiz degani emas, yaxshilab bilib olasiz Rasuljon. Bu ashulalarni bilmasangiz bo'lmaydi, o'rganishingiz kerak bo'ladi. Endi Do'stmurodni Rasuljon bilan bitta tarozini pallasiga qo'yib bo'lmaydi, sababi bu professional, bu havaskor. Havaskor darajasida Rasuljon juda yuqori o'zini nimasida, lekin ustoz ko'rgan uchun Do'stmurodni baribir o'sha o'ziga xos qo'shimcha jihatlari bor. Shuning uchun menimcha finalda bellashishga ham Do'stmurod yaqinroq bo'lsa kerak. Chunki hozir yarim finalda shunaqa kuchlilar bo'layotgan bo'lsa, finalda juda kuchlilar bo'lsa kerak. Men Do'stmurodga ham o'sha finalda uyaltirib qo'ymasdan aynan ko'rsatuvimizni bugungi sonini g'olibi g'olib bo'lishini tilagan bo'lardim. Menimcha Azizbek bilan Rasuljon ham xuddi shunaqa yaxshi tilaklarni bildiradi. Aziz teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, demak finalda navbatdagi finalchimiz Do'stmurod Negmurodov. Qarshigilar. Aziz teletomoshabinlar, aziz studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz, menimcha shoumiz juda ham qaynoq haroratda o'tdi. Keling, shoumiz so'ngida mana ishtirokchilarimizni yuzlardagi o'sha tabassumdan bilib olish qiyin emas. Albatta, bugun ular o'zlari mazza qilib ijrolarini taqdim etishdi va albatta, ularning ijrolariga qo'yilgan ballarni biz bilib oldik. Ko'rsatuvimiz so'ngida albatta, an'anamizga muvofiq ustozimiz, mehmonimiz, bugungi ko'rsatuvimiz hakami, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist va oliy toifali suxandon Shuhrat Qayumov fikrlarini bilib olamiz. Ko'rsatuv o'zining nomini to'liq oqlayapti degan umiddaman va O'zbekistonimizdagi eng go'zal sara ovozlarni yana ham izlab topinglar, elga namoyon qilinglar, xalqimiz e'tiboriga havola qilinglar. Qadrli yurtdoshlarimizga yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. Ekraningizda namoyon bo'lgan Telegramdagi maxsus manzilimizga yangi ovoz Navo manziliga o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlar va bir daqiqalik video ijroingizni yuborishni unutmang. Biz esa mana shu ijroingizni albatta hakamlar hay'ati bilan saralagan holda ko'rsatuvimizga sizni taklif etamiz. Salomat bo'ling. Yana Navo telekanalida ko'rishguncha. Qalbimizda ezgulik, yoqimli navo. Barchasini sizlarga ko'ramiz ravo. Maqsadimiz yagona, shu vatan uchun. Yangi ovozlar qani, bizga marhabo. Biz bilan birga bo'ling, yangi ovozlar jaranglaydi zo'r sozlar, qish bahor kuz yozlar. Biz bilan birga bo'ling, yangi ovozlar, ovozlar.